Assalomu alaykum yurtdoshlar. Oyoq uchun massajli vanna uskunasi. Mahsulot narxi 1 286 ming so'm ekan. Oldindan to'lov 128 ming. 9 oygacha bo'lib bersangiz bo'ladi. Suv quyasiz, taymeri bor ekan, o'chirib yoqadigan temperatura. Zo'r, zo'r, zo'r. Mana tortsangiz suvini to'kar ekan, mana slif. Endi birovga qiziq, birovga qiziq emas bu videolar. Qiziq bo'lsa ko'rasizlar. Mana rozetkasi bor ekan. Kimga yoqsa olaverasizlar. Zo'r vaja ekan bu. Suv qizdirib o'tirmaysiz. Mana massaj etadigan odam bor mana. Aylanadi, ichida motochiklar bor, g'irr vibratsiya berib. E'tiborlaringiz uchun rahmat.